hammaga salom do'stlar rep kanalimga xush kelibsiz do'stlar bugun sizlarga yana bir birdan qiziqarli va ajoyib video tayyorladim hammamizni qiziqtirgan o'sha savol reperlar orasida eng boyi kim bugun bu mavzu haqida video tayyorladim video sizlarga albatta yoqadi degan umiddaman do'stlar ko'pchiligimizni qiziqtirgan savol haqiqatdan eng boy reper kim agar bu savolning javobini bilmasangiz bugungi videomda dunyodagi eng boy reper kim ekanligini bilib olasiz do'stlar do'stlar bu videomda reperlarning daromadi ya'ni mol mulki haqida gapirdim qisqacha qilib qanchalik mol mulk miqdori borligini aytib o'tdim do'stlar ani biz gapni ko'paytirmasdan videomizni boshladik lifor Joseph harris Jr. sahna ismi bilan tanilgan T. amerikalik repper so'z yozar aktyor biznesmen va musiqa shirkat quruvchisidir ilk buyuk musiqa shirkat kelishuvini esa 1999 yil imzoladi va u vaqtdan bu yilgacha sanoqsiz albomlar chiqardi va bir qancha Hollywood filmlarida rol o'ynadi reper tining ikki ming yil yanvar oyi hisobi bilan butun mol mulk miqdori 50 million dollar ekanligi taxmin qilinmoqda kalifa amerikalik reper so'z yozar va aktyordir ko'pchilik esa sie black and yellow va si yo qo'shiqlari bilan tanishadi va bir necha bor gremi sovriniga nomzod o'laroq tayinlangan reperdir mashhur ismlardan sinfdok Charlie bad va Miley Cyrus kabi bir qancha san'atchilar bilan bir oraga keldi va bir biridan ajoyib asarlar o'rtaga chiqardi reper Wiz Khalifa ning 2023 yil hisobiga ko'ra butun mol mulk miqdori aniq holda 60 million dollar ekanligi taxmin qilinmoqda asl ismi nasr bin ulu uludar jones ek nas amerikalik reper so'z yozar tashkilotchi va sponsor hisoblanadi reper nas amerika davlati bo'ylab platin va multi platin sertifikati va o'n ikki studiya albomi chiqardi reper nasning ikki ming yigirma uchinchi yil hisobi bilan butun mol mulk miqdori yetmish million dollar ekanligi taxmin qilinmoqda bu esa o'z navbatida nasning dunyoning eng boy reperlar orasida bo'lishiga sababchi bo'lmoqda amusic karyerasini birinchi bo'lib hip hop guruhi bo'lgan Black blak ning bir a'zosi o'laroq boshlagandi va keyinchalik esa o'zining solo karyerasini boshladi va u yo'nalishda ham juda ko'p asarlar o'rtaga chiqardi reperning 2023 yil hisobi bilan mol mulk miqdorining 75 million dollar ekanligi taxmin qilinmoqda eykan amerikalik qo'shiqchi reper so'z yozar va aktyordir ean 2004 yilda ilk albomi bo'lgan laktapni ommaga taqdim etgandan keyin hammaga tanilgan holda mashhurlikni qo'lga kiritdi Rapper ekanin 2023 yil hisobi bilan jamiki mol mulk miqdori 80 million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi va bu tariqa eng boy rapperlar orasidan joy oldi Nicki Minaj, amerikalik rapper, qo'shiqchi so'z yozar va madiat va aktrisadir niki minaj drek lil Wayne, Meek Mill, Birdman, tayga Chris brown sixni va bir qancha mashhur san'atkorlar bilan ish birligi imzoladi va bir qancha fitlar amalga oshirdi 2023 yil hisobiga ko'ra Nicki minajning mol mulk miqdori jami bo'lib 85 million dollar ekanligi taxmin qilinmoqda ko'proq sahna ismi bilan tanilgan Birdman, asl ismi Brian Williams bo'lgan reper Birdman, amerikalik reper musik shirkat quruvchisi rejissyor va sponsordir ukasi ronald bilan birgalikda Cash Money records shirkatini qurilishi uchun katta yordam qildi 2023 yil hisobiga ko'ra mol mulk miqdori taxminiy o'laroq 100 million dollar ekanligi aniqlandi LL cool G, Queens, New yorkdan amerikalik reper aktyor va yozuvchidir karyerasi bo'ylab o'n uchta studiya albomi va ikkita katta hit chiqargan holda pop repning otalaridan biri hisoblanadi reperning 2023 ming yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra jamiki mol mulk miqdori taxminan yuz yigirma million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi sinudo langbich kaliforniyadan amerikalik reper va aktyor hisoblanadi muic karyerasini 1992 yilda NWA dan bo'lgan Dr. Dre tomonidan kashf qilingandan keyin boshladi va Dr. Dre ning ilk solo albomi bo'lgan The dekronik albomida joy oldi snub u vaqtlardan boshlab va hozirgi kunimizgacha yo'q amerika davlatida də 3 milliondan ko'p va dunyo bo'ylab esa 35 milliondan ko'p albom sotdi Rapper Snoop Dogg ning 2023 yil hisobiga ko'ra taxminiy mol mulk miqdori jami bo'lib 150 million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi sahna ismi bilan tanilgan lil Wayne, asl ismi esa evin maykl karter junior amerikalik hip hop san'atchisi va so'z yozaridir lil Wayne 1991 yilda hali to'qqiz yoshidayoq musik shirkatining eng kichik a'zosi bo'lgan holda Cash kashmaney rekordsga -ka olindi va u vaqtlardan beri millionlarcha qaydlar sotdi va ko'pgina mashhur ismlar bilan fitlar ish birliklari amalga oshirdi va reper Lil ikki ming yigirma yil hisobiga ko'ra taxminiy jami mol mulk miqdori yuz million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi Ice Cube amerikalik reper so'z yozar shirkat quruvchisi aktyor va film rejissyoridir Ice Cube karyerasigi ilk marotaba sianing bir a'zosi o'laroq boshladi va keyinchalik esa n wga kelib qo'shildi bir ming to'qqiz yil dekabr oyida NWA dan ayrilgandan keyin o'ziga muvaffaqiyatli solo karyerasini boshladi bu bilan birgalikda aktyorlik mahoratlarini ham albatta muvaffaqiyatli davom ettirdi va ays boinh va bundan tashqari boshqa bir qancha kinolarda rol oldi reperning 2023 yil hisobiga ko'ra jami mol mulk miqdori taxminan 160 million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi dreram sahna ismi bilan tanilgan drek kanadalik reper qo'shiqchi so'z yozar shirkat quruvchisi va aktyordir drek ilk o'laroq ikki minginchi yillarning boshida yosh drama televizor seriali bo'lgan dnexda bir aktyor bo'lib tanila boshladi drek bir necha bor gremi sovrinini qo'lga kiritdi 3 marotaba yuno sovrini va 6 marotaba esa bet sovrini qozondi harepda eng ko'p bir nomerli singllar egasidir Rapper drekning 2023 ming yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra mol mulk miqdori taxminiy o'laroq yuz million dollar ekanligi ma'lum qilindi pural Williams, amerikalik qo'shiqchi rapper, so'z yozuvchisi va muzik shirkat quruvchisidir Williams milliarder erkaklar klubi multimedia kollektiv va o'zining shirkati bo'lgan adres ismli musik moda va san'atni o'z ichiga olgan media kirishmining egasidir prolning ikki ming yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra mol mulk miqdori to'plam ikki yuz million dollar deb taxmin qilinmoqda eminem shubhasiz butun zamonlarning eng qobiliyatli va muvaffaqiyatli oq ok reperidir eminem ham rapper, ham aktyor va prodyuserdir ilk marotaba rap karyerasini Detroitda boshladi va tezlik bilan ko'tarila boshladi shoularda ko'rsatuvlarda va konsertlarda sahnalardan joy olgan oq rangli yagona rapper edi va bu sababli juda ko'p marotaba ichlik nafratiga yuzma yuz qoldi eminemning yana bir boshdan o'tkazgan qiyinchiliklardan esa bolaligida maktabda ko'p marotaba kaltak yiyishi edi va bu sababli ko'p marotaba insonlarga ishonishda qiyinchilik tug'dirdi eminem butun bularni orqada qoldirgan holda dunyoning eng boy reperlar orasiga o'z ismini yozdirishga erishdi va eminemning ikki ming yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra jamiki mol mulk miqdori taxminan ikki yuz o'ttiz million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi doktor dri butun zamonlarning eng zo'r hip-hop prodyuseri o'laroq qabul qilinmoqda Dr. Dre karyerasini ilk marotaba NWA w bilan birgalikda boshladi va ortidan solo yo'nalishda davom etdi ayni vaqtda bir necha yil oldin applega 3 milliard dollarga sotilgan bitsb dctor dri seriyasining quruvchisidir va doktor drining ikki 2023 yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra jamiki mol mulk miqdori taxminan yetti yuz sakson million dollar ekanligi ma'lum bo'ldi ka reper rejissyor aktyor so'z yozuvchisi va sponsordir sahna ismi bilan tanilgan dedi dunyoning eng boy reperlaridan biri hisoblanadi dezining ikki ming yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra taxminiy mol mulk miqdori to'qqiz yuz million dollar ekanligi aniqlandi jezi broklin nyu yorkdan amerikalik repper va biznesmendir aslida jizzining ko'pgina mulki aqllicha qilingan bizneslardan keldi bulardan kiyim kechak muzik shirkatlari va tungi klub va boshqalari jizi milliard dollarlik mulkdan o'tgan ilk reper edi faqat ikki ming yigirmanchi yilga qadar edi reper jizzining ikki ming yigirma uchinchi yil hisobiga ko'ra jamiki mol mulk miqdori bir nuqta uch milliard dollar ekanligi ma'lum qilindi mulkining miqdori yaqin vaqtlarda forbes tarafidan milliardlarcha ekanligi to'g'irlandi va ularga izidagi hislarning mulk miqdori qanday qilib o'tganligini ko'rsatgan bir hujjatlar taqdim etildi kanye West, amerikalik reper so'z yozar shirkat quruvchisi moda dizayneri va biznesmendir Kanye West 2023 yil hisobiga ko'ra jamiki mol mulk miqdori 6.6 milliard dollar ekanligi ma'lum qilindi va dunyoning eng boy birinchi o'rindagi reperi deb aniqlandi video bu yergacha edi video sizlarga albatta yoqdi degan umiddaman do'stlar video haqida o'z fikrlaringizni komentariyaga yozib qoldiring do'stlar do'stlar videoda taxminan dedi chunki nimaga desangiz hech qaysi reper va hech qaysi mashhur insonlar yoki hech qaysi ish insonlari jamiki e, mol miqdorini aniq holda aytmaydi do'stlar buni o'zingiz ham yaxshi tushunasiz degan umiddaman siz bo'lsangiz aniq boyligingizni aytgan bo'larmidingiz do'stlar o'shaning uchun taxminan deb aytdim do'stlar chunki reperlar hech qachon aniq mol mulk miqdorini aytishmaydi do'stlar do'stlar video sizlarga yoqdi degan umiddaman har doim o'zingizni ehtiyot qiling va kayfiyatingizni aslo tushirmang qanunda yangi videolarda ko'rishguncha görüşkünce... xayr